Alhamdulillahi Rabbil alamin vel aqibatu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala seyyidina ve habibina Muhammad ve alihi ve ashabihi ecma'in. Ko'pchiligimizga kerak bo'lgan farzand tarbiyasidagi eng sodda usullarni aytib o'tamiz. Ana shu usullardan birinchisi, azon eshitilganida televizorni o'chirib turadigan, namoz uchun masjidga boradigan otaning farzandi albatta otasidek namozni mahkam tutuvchi bo'ladi. Ikkinchisi, uyga kirishi bilan assalomu alaykum deydigan, ayoliga tabassum qilib keladigan otaning farzandi albatta izn so'rashni, birovga yo'liqqanida birinchi salom berishni, odamlarga tabassum bilan muomala qilishni o'rganadi. Uchinchisi, yaxshilar ota-onasini hurmat qiladigan, ularning qo'llaridan o'padigan otaning farzandi albatta bir kuni uning ham qo'lini o'padigan bo'ladi. Uni hurmat qiladi. To'rtinchisi, uy ishlarida ayoliga yordam beradigan otaning farzandi albatta otasidan boshqalarga yordam berishni, ularni qo'llab-quvvatlashni o'rganadi. Beshinchisi, uyida Qur'on o'qib o'tiradigan, namozlarini mahkam ushlagan onaning farzandlari ham albatta namozini mahkam ushlovchi, uyida Allohning kalomini tilovat qilib yuradigan bo'ladi. Oltinchisi, birini biri yaxshi tushunadigan, ovozlarini baland ko'tarmaydigan, ayniqsa bolalari oldida bir-biriga yaxshi muomala qiladigan ota-onaning bolalari uylarini yaxshi ko'radigan, bir-biriga muhabbatli, bir-birini tushunadigan bo'ladi. Yettinchisi, silai rahm qiladigan, qarindoshlariga yaxshilik qiladigan, ular bilan go'zal muomalada bo'lib, ularni yaxshi ko'radigan otaning farzandi otasidan silai rahmni, yaxshilik qilishni, ehsonni o'rganadi. Sakkizinchisi, ba'zi ishlarda ayoli va bolalari bilan maslahatlashadigan, ularni ham fikrlarini inobatga oladigan, ularni hurmat qiladigan otaning farzandi albatta otasidan ishlarini maslahatlashib qilishni, uning ijobiy jihatlarini o'rganadi. To'qqizinchisi, bolalari bilan doimo rost so'zlashgan ota farzandlariga rostgo'ylikni ta'lim beradi. Bolalari bilan o'rtalarida bo'lgan va'dalariga vafo qilgan ota bolalarini insonlar bilan bo'ladigan va'dalariga vafo qilishlarini ta'lim bergan bo'ladi. 10-si, poklikka, intizomga, tartibga amal qiluvchi ota-onaning farzandlari ham albatta pok va tartib, intizomli insonlar bo'ladilar. Muhim bir mulohaza, siz bolalaringizdan o'zingiz amal qilmaydigan narsani talab qilmang, hamda bolalaringizni o'zingiz qilib yuradigan narsalardan qaytarib ovora bo'lmang. Masalan, o'zingiz boshqalarga salom bermay turib, o'g'lingizni kattalarga salom berishini talab qilishingizdan foyda yo'qdir albatta. Qizingizni hayoli bo'lishga buyurib, o'zingiz uning aksini qilar ekansiz, bunda ham manfaat yo'qdir. Farzandlaringizga yaxshilikni istar ekansiz, avval o'zingizdan boshlang.